Jimning bozori eng qimmat bozor. Mashinaga unchalik qiziqma, boja. Salondan mashina olishing qiyin, ishonmasang ana Kusherbayevdan so'ra. Qishloqda mashinani qo'rqib haydaysan, qishloqning yo'llari yamaga to'la. Shaharda 50 dan ziyod haydama, shahar ko'chalari radarga to'la. Qishloqning tunlari doim sim ziyo, shahar ko'chalari chiroqqa to'la. Gaz ne ekanligin qishloq bilmaydi, qishloq pechkalari tezakka to'la. Shaharga ortiqcha intilma boja, hatto havoga ham soliq to'laysan. Qishloqda qish kelsa o'tin tappi bor, har holda sovuqdan qotib o'lmaysan.